Yana hozirgi yoshlarimizga aytadigan gapim shuki, insonlar ma'lum bir darajada, men hozir pul va vaqt shaklida ko'rsa aytmoqchiman, kimdir inson misim topyapti hozir, lekin keyingi darajaga o'tmoqchi. Har qanaqa biznes qiladi, nima biznes qilsa ham, keyingi darajaga o'tib, demak, topyotgan misimini yoki 1.5 misim qilmoqchi. Endi 1.5 misim qilish uchun vaqt eng katta rol o'ynaydi. Sababi misim topyotgan bo'lsa, 1.5 mingga o'tmoqchi bo'lsa, demak, u o'ziga yordamchi olish kerak. O'zining vaqtini ishlatayotgan vaqtini sarflayotgan misimni topish uchun sarflayotgan vaqtini ma'lum bir qismini kimgadir berish kerak. Va o'sha vaqtni unga sotib, kelajakda o'zini rivoji uchun o'sha vaqtini, ya'ni bergan vaqtini boshqa narsaga yoki o'shani rivojlantirishga sarflash kerak.